Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi 6-chi darsimizda satr chizig'ida arab harflarining joylashuvi mavzusini o'rganamiz. Demak, alif satr chizig'ini tepasida yoziladi. B harfi ham xuddi shunday tepasida, faqat nuqtasi pastda bo'ladi. Ana keyingi harfimiz T harfi. Bu ham satr chizig'ini yuqori qismida yoziladi. Va C ham xuddi shunday. Ana. Alif, B, T, C. Jim harfi. Mana nuqtasi. Hey harfi. Va xo harfi. Ana. Endi agar satr chizig'ini tasavvur qiladigan bo'lsak, mana shunday satr chizig'i deb e'tiborga olamiz. Harflarni ma'lum qismi yuqorida, ma'lum qismi pastda bo'ldi shunda. Mana keyingi harfimiz dal. Satr chizig'ini tepa qismida zal. Tepa qismida ro. Za. Sin. Shin. Sod. Va dot. Ana. Endi satr chizig'ini nisbatan harflar qanday joylashadi? Mana shu tarzda. Demak, mana bu sin, shinlarga tegib turish kerak chiziqqa nisbatan. Mana shunday tasavvur qilamiz. Sod, dot, po. Satr chizig'ini yuqori qismi zo. Yana yuqori qismi. Ayn harfi. G'oyin harfi. Fe. Qof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Waw. He. Lam alif. Mana dani hosil qilib olardik, tepadan o'p kelib qo'shardik va yo harfi. Demak, alif, ba, ta, sa, jim, hi, xo, dal, zal, ra, za, sin, shin, sod, dod, to, zo, ayn, g'oyin, fe, qof, kaf, lam, mim, nun, vav, he, lam, alif, ya harflarini satr chizig'i bo'yicha joylashuvini ko'rib o'tdik. Demak, satr chizig'i mana
Ana shundoq. Ana shundoq joylashish kerak. Va mana bunda demak va ni qismi qoladi. Ha yuqorida, lam alif yuqorida, yoga nisbatan mana shundoq bo'lishi kerak. Buni olib tashaymiz. Ana shunday joylashishi kerak bo'ladi. Ana bugun harflarni to'liq satr chizig'ida joylashishini o'rgandik.